Agar tikilgan pullarni qaytarib ola olmasak, biz xonavayron bo'lamiz. Nima? Dadamni shu ahvolga tushishiga sizning aybingiz bor. Menimcha dadang ukangni qilig'ini ko'tara olmagan. Afruza, to'xta. Meni tinch qo'ying. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Aytgancha, qizim qayerda? Eshitaman Ikrom aka. Afruzani taniysizmi? Ha, taniyman. Menga bolamni qaytarib berasiz. Nimaga shuncha yil o'tgandan keyin bolang esinga tushib qoldi seni? Balki u oyimlarni tanirmikin? Oying kim? Keling dada. Bismillahirrahmanirrahim. Keling. Iye. Tushunmadim dadasi. Nima? Doktor ruxsat berdimi uyga? Nimaga keldingiz? Doktor ruxsat bermasa ham dadajon o'zlari ketaman dedilar. Nima uchun? Yaxshilab davolanish kerak-ku. Men yaxshiman. Xavotirlanma. Yulduz. Labbay. Choy damla bolam. Xo'p bo'ladi. Umar. Dadang kelaman desalar, sen ham olib kelaver deyman. A? Men nima ham deyman oyi? O'zlari qaysarlik qildilar. Tashvishlanaverma. Men yaxshiman. Qaytanga u kasalxonada odam battar yomon bo'ladi. O'z uyimda sizlarni yoningizda bo'lsam, xotirjam bo'laman. Ha, mayli. Mayli dada. Nimadir kerak bo'lsa menga aytarsiz. Sarvar qayerda? Bilmadim. Qayergadir boraman deb chiqib ketgandi. Uni top. Gaplashib olishim kerak. Dadasi, yana asabingizni buzasizmi? Kerak yo'q. Umar asabimni buzib bo'lgan. Ikkita o'g'lim menga suyanch bo'lish o'rniga oyog'imdan chaldi. Bo'pti dadasi. Bo'lar ish bo'ldi. Yana siqilsangiz, kasal bo'lasiz. O'ylanavermang. Opa, sal qovog'ingizni oching. To'g'ri aytasan. Uyda anovi ilon bor-ku. Agar men g'amgin bo'lib yursam, u ustimdan kuladi. Shuning uchun hammasini ichimga yutib, xursand bo'lib yurishim kerak. Bu qo'lingizdan keladi. Bilasanmi, Maftuna, agar Jasur meni tanlamasa, Afruzani ham tanlamaydi. Bu muhabbat menga nasib qilmasa, demak Afruzaga ham nasib qilmaydi. Shuncha gaplarni axir kimga gapirdim? Qayerga ketdi? A shularni orasiga tushmang, o'zingiz uchun yashang, opa. O'zim uchun yashayman shundoq ham. Lekin nishonim baribir o'sha ikkalasi. Hali qarab tur, bu o'yinda baribir men yutib chiqaman. Bilganingizni qiling. Baribir sizni yo'ldan qaytar bo'lmas ekan. Ko'p gapirman, bo'ldi. Katta xo'jayin qaytdilarmi? Ha, qaytdilar. Nega kayfiyating yo'q? Tinchlikmi? Bilmadim. Shu kunlarda biroz charchayapman. Boshim og'rib, qo'ynim og'riyapti. Balki haligi yo'q, homilador emasman. Oyijon ham shunaqa deb o'yladilar. Nevara kutadiladi. Haqiqatni qanday aytsam ekan?
Nega qarab qolding? O'zim shunchaki. Afroza. Endi bu uyda seni sirdaring haqida gaplashmasligimiz kerak. Bu juda ham xavfli. Sarvar aka. Eshitib qolganlar uchun shunaqa deyapsanmi? Ha. Ular o'sha haqiqatni tagiga yetmaguncha tinchimaydilar. Yana meni siquvga olishlari mumkin. Yoki seni. Men tilimga mahkamman. Xavotirma. Gap bunda emas. Afroza, agar qachonlardir haqiqat yuzaga chiqsa, keyin nima bo'ladi? Shuni o'ylayapsanmi? Dadam yaxshimilar? Nega o'g'irlik qilding? Meni ham yoqamdan olasizmi? Senga nima yetmayotgandi? Nega tushunmaysiz? U do'stimning pullari edi. Kamolning pullari edi. Shuni qaytarib olmoqchi edik xolos. Men o'g'irlik qilganim yo'q. Menga qara. Seni o'g'irlikka boshlagan do'st bo'lmaydi, dushman bo'ladi. Shuni tushunyapsanmi? Mana. Meni ham oyog'imdan bolta urildi. Tinchlikmi? Xullas, bu hayotda ko'p narsani pul hal qiladi. Shuni bilib qo'y. O'g'irlik qilishga qilibsan. Nimaga dadamga bildirding? Ularga bu haqiqat yetib bormasligi kerak edi. Kamol qo'liga tushib qolgan. Uni qiynashgan. Keyin noiloj hammasini aytib bergan. Dadam uni eshitib yuragini mazasi bo'lmay qoldi. Hammasiga o'sha maraz mardona aybdor. Umar, nimaga ahmoqlik qilding? Uka, o'sha mardonni o'ldirsang ham kam edi. Uni o'ldirishga tayyorman. Dadam ahvoli yaxshilansin. To'liq o'ziga kelsinlar. Keyin mardonni yo'q qilishga reja tuzamiz. Men roziman. Hammasi joydami? Xo'jayin, hammasi joyda. O'g'irni aqlini kiritib qo'ydim. Qo'llari singan. Bechora nogiron bo'lib qoldi. O'g'irni jazosi shu bo'ladi. Pullarni qaytarib oldik. Lekin ichida 50 ming dollar yo'q. Bilasiz-ku, xo'jayin, u pullarni Umar olgan. Umarni ham qo'lini sindiramizmi? Farqi yo'q, hoji. Siz buyruq bersangiz bo'ldi. Xohlasangiz o'sha joyga borib, o'zingiz sindirasiz. Molimizga, jonimizga ko'z tikkanlarni yanchib tashlaymiz. Yanchish ham gapmi? Parchalash kerak hojiyim bilan. Oldin pulni so'raylikchi. Umarning otasi boy. Pulimizni albatta qaytarish kerak. Tushunarli, hojiyim. Lekin Umar, bu pullarni nima qilganini, qayerga sarflaganini aniqlaysan. Bu senga topshiriq. Xo'p bo'ladi, xo'jayin. Bizni boshimizdan bosmoqchi bo'lganlarni oyog'ini osmondan qilaman. Tushunmadim. Nima demoqchi bo'lyapsan bu gaping bilan? Sen Dadajonni qizisan, to'g'rimi? Qachonlardir bu yuzaga chiqsa, Sarvar akam bu haqiqatni ikkalamiz yashirganimizni bilsalar,
Yomon bo'ladi. Tushundingmi? Hammasi peshonadan. Senga gapirishga oson. Lekin men o'ylayapsanmi? Sen dada jonni qizi bo'lsang ham. Baribir bu uyga begona bo'lib qolasan. Nima deganing bu? Xo'p, qara. Haqiqat yuzaga chiqdi-ham deylik. Bu faqat hammaga zarar yetkazadi. Men shunchalik yomonmanmi? Tasavvur qil, sen birgina sirni ochishing bilan mana shu oilani mustahkamligiga putur yetadi. Oyijon ham erlarga bo'lgan ishonchlarini yo'qotadilar. Bir tarafda farzandlar ham otasiga ishonchini yo'qotadi. Afruza, hozir senga oxir bilaman. Lekin 40 yil yashirgan siring ham baribir bir kun kelib oshkor bo'ladi. Unda nima qildingsan? Maslahatim, bu uydan ketishing kerak. Nima? Uydan ketishim kerak? Bu uyga kelishim oson bo'lmagan. Endi oilamni topayotganimda hammasini tashlab ketamanmi? Men ko'p o'ylab ko'rdim. Afruza, seni hurmat qilaman. Dugonam, sirdoshimsan. Lekin sen yashirib kelayotgan sir xuddi bir to'fon. U tinch oilamizni butunlay ostin-ustun qilib yuborishi mumkin. Hazır. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Keling, Jasurbek. Kechirasiz. Menga Afruza kerak edi. Shu vaqtda Afruza nima kerak bo'lib qoldi? Gapim bor edi. Iltimos, chaqirib bering. Xo'p, hozir kutib turing, chaqirib beraman. Xo'p. Yulduz Mardonning qizi ekanmi? Taqdirning o'yinimi bu yoki tasodifmi? Agar men Mardonni yo'q qilmoqchi bo'lsam, Sarvar o'g'limning baxti nima bo'ladi? Hammasi chalkashib ketdi. Dadasi, ahvoliz yaxshimi? Ha, rahmat, yaxshimi. Iltimos, o'zingizni asring. Bilaman, tinim bilmasdan ishlayapsiz. O'zingizni toliqtirib qo'yasiz. To'g'risi, shifoxonaga tushganingizda qo'rqib ketdim. Xavotir olma, ahvolim ancha yaxshi. Vaqt allamahal bo'ldi. Kirib dam oling. Hozir kiraman. Boraver. Xo'p. Menga qanchalik mehribon. Butun mehr muhabbatini menga beradi. Baraka topsin. Nega keldingiz? Afruza, sen bilan gaplashib olishimiz kerak. Meni sizda gapim yo'q, keting. Afruza, meni eshitgin.
Nega sizni eshitishim kerak? Nega bu yerga izlab keldingiz? Uyni egalari bilsa, nima deb o'ylaydi? Shuni o'yladingizmi? Men bu uyda oddiy xizmatkor bo'lsam, ishdan bo'shatib yuborishadi-ku. Keting. Xo'p, ketaman. Lekin ketsam ham seni olib ketaman. Yo'q. Siz yeganmisiz? Qo'yib yuboring qo'limni. Men hech qayerga ketmayman. Afruza, yur, gaplashib olishimiz kerak. Qo'yib yuboring. Nima qilyapsiz? Qo'yib yuboring. Hozir baqiraman. Yur. Qo'yib yuboring dedim. O'tir, o'tir. Nega bunaqa qilyapsiz? Sevgimiz uchun. Afruza, to'xta. Meni eshit. Qayerga ketyapsan? Siz meni topolmaydigan yerga ketyapman. Afruza, yana qaysarlik qilyapsan. Siz qaysarlik qilib, meni qayerlarga olib keldingiz? Men ham qaysarlik qilsam nima bo'pti? Afruza, nima uchun meni qiynayapsan? Nega seni sevishimni bilib turib meni azoblayapsan? O'zingiz-ku mendan shubhalangan. Ishonchi devorlarni buzgan siz bo'lasiz. Afruza, kechir meni. Afruza, to'g'risini aytsam, sensiz juda qiynalib ketdim. Sen meni hayotim mazmuni ekansan. Tushun, tuyg'ularim faqat senga atalgan. Meni hayotimda esa ortiqcha tuyg'ularga o'rin yo'q. Nima? Bu tuyg'ular qani ortiqcha bo'ldimi? Shunchalik ham qadrsizmanmi? Men uchun hozir sizdan ham qadrliroq tushunchalar turibdi. Men hozir o'zimni chalg'ita olmayman. Tushunmadim. Afruza, nimalar qilib yuribsan o'zi? To'g'risini ayt menga. Nima uchun meni ikkinchi darajaga tushirib tashlading? Chunki bunga o'zingiz aybdorsiz. Afruza, jonim, ke, o'tmishni unutaylik. Bu yog'iga o'zimiz uchun yashaymiz. Ha? Bu siz o'ylaganchalik oson emas. Afruza, bo'ldi. Qo'yib yuboring dedim. Qo'yib yuboring. Bo'ldi. Qo'yib yuboring dedim. Thank you.
Alo? Ha, geldiniz mi? Hop, hazır. Bir dakika Afruza, hoş geldin. Afruza? Bana bu güller senge. Vay. Menge mi? Albatta. Chiroyliligini. Sen bo'lsang, Yasminaga gul bergan deb xafa bo'lib yuribsan. Men gul bersam faqat bitta qizga gul beraman. U ham bo'lsa sen. Mustafa, benim miyamga bir fikir geldi. Hoş, qanaqa fikir ekan? Hozircha boshqaruvni Samirga topshirish kerak. Ey, esingda ekanmisan? Nega unga topshirar ekanman? Hozir pullar muzlatilganmi? Hiç qanaqa ishim qilolmayapsiz. Botqoqdasiz. Siz Samirga bering boshqaruvni. Botqoqqa shundoq botib ketadi. Qanaqa topshiraman? Mana sen ishla, men ketdim deymanmi? Biroz dam olar desam. Ey. Zarina bunga rozi bo'lmaydi. Uni bilasan-ku. Tırnağı bile bunge karşı çıkadı. Bilem. Lekin onu ozu bolasını kampanyaya yedekləp geldi. Endi işləsin. Ana otasını işini devam ettirsin. Hazırdan yaxı oldum. Lekin bu işini hiç kim devam ettir olmaydı. Hatta men ham. Vaziyetten çıkışı başka yolunu topuşumuz gerek. Başka yolu yok. Siz o kez koz izli şamgılat kılıp doğru rastıya taşıp ketti mi? Ketti. Siz onu oğlanı başın. Kündeye koyun. Kesilip ketsin. Ana o şende hısap değil mi? Teyim boladı. Hısap değilsem mi? Hısap? Mustafa, siz meni aytganimni qiling. Bo'lmasa, Zarina o'g'li bilan bizga sakrashni boshlaydi. Bu chigirtkani oyog'ini uzib tashlash kerak. Rahim qilib ham o'tirmang. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisan qizim? Dadajon ishga ketyapsizmi? Ha, ishga ketyapman. Yaxshi borib keling. Xo'p bolam. Yaxshi o'tiringlar. Xo'p bo'ladi. Menimcha Yulduz otasi kimligini bilmaydi. Dadasi? Ha. Qayerga ketyapsiz? Ishga ketyapman. İyi. Kasalxonadan endi chiqqan bo'lsangiz. 3-4 kun dam olmaysizmi? Yo'q, Zahra. Muhim ishlarim bor. Maziz qochib qolsa nima bo'ladi? Xavotirman. Hammasi yaxshi. Mayli. Yaxshi o'tiringlar. O'zingizni ehtiyot qiling. Xo'p. Yaxshi borib keling. Qaysar odam. Osiyo. Uydagilar to'y harakatini boshlashgan.
Kechiro, xiyobonga boramiz. Otda aylansak nima deysan? Men otdan qo'rqaman. Nima qo'rqasan? Mana men yoningda bo'laman. Ot minishni juda ham yaxshi ko'raman bolaligimdan. Shunaqa. Umar aka. Ikkilanyapman. Ot minishga ham ikkilanadimi odam? U juda ham yuvosh hayvon. Umar aka unga emas. Nimaga? Siz oilangiz obro'li, e'tiborli, juda ham katta xonadon. Men bo'lsa, kichkinaligimdan unaqa sharoitda katta bo'lmaganman. Shunga kelin bo'lishga ikkilanyapman. Uni ustiga ovqat qilishni ham bilmayman. Unchalik yaxshi bilmayman. Menga qara. Birinchidan, bizni uyda ovqatni xizmatkorlar qiladi. Bundan xavotir olmasang ham bo'ladi. Agarcha menga shirin ovqatlar qilib bermoqchi bo'lsang, ana YouTube'ga kirsang, har xil pazandalik kanallari bor. O'shandan o'rgansang bo'ladi-ku bemalol. Qiyin joyi yo'q. Yaxshi. Bilmaganimni o'zingiz o'rgatasiz. Albatta o'zim o'rgataman. Ha. Keyin Osiyo. Nima bo'lgan taqdirda ham qanaqa xato kamchiliklaring bo'lsa ham, men doim yoningda bo'laman. Bundan xavotir olma. Rahmat. Xullas shunaqa gaplar. Ko'nglingni to'q qil. Sarvar aka? Ha? Sizda ishim bor edi. Qanaqa ish? Xullas sizga bir muhim gapni aytmoqchi edim. Xo'p, gapir. O'zi buni oldinroq aytmoqchi edim. To'g'risi biroz qiynaldim aytishga. Nimadir bo'ldimi? Ha? Buni eshitsangiz, menga ishonmasligingiz ham mumkin. Lekin men Oy, nega jimib qolding, gapir. Sog'ayib qoldingizmi? Rahmat. Ancha yaxshiman. Ko'rinib turibdi. Hech qachon kasal bo'lmang. Ilohim. Men yoningizga Umarning masalasida keldim. Qanaqa masala? Meni 50 ming dollar pulim nima bo'ladi? Men shu masala bo'yicha kelgandim. Bu haqda u bilan gaplashib ko'rdingizmi? Yigitali, mana bu ochiq joyni ko'ryapsanmi? Agar yer yuzidagi hamma odamning yuragi mana shunday keng bo'lganda edi, hayot hozir boshqacha bo'lgan bo'lardi. Ko'pchilikni chitardi, xo'jayin. Meni ham ichim tor. Bu yerga seni shuning uchun chaqirdim. Buyuring. Imrondan shubham bor. Nimagadir u menga sodiq xizmat qilmayotganday tuyulyapti. Uni kuzatasan. Xo'p bo'ladi. Lekin ortidan kuzatma. Qayerga borsa birga bor. Undan maslahat so'rab tur. Meni topshiriqlarni bajarayotganingda sal o'zingni dovdiraganday tut. Imrondan maslahat so'ra. Esingda bo'lsin. Men Imron o'zini qanday tutyapti va kimlardan uchrashyapti, shuni bilib turishim kerak. Xo'p bo'ladi. Keyin Nargizani ham chaqir. U bilan gaplashmoqchiman. Xo'jayin. Uni sizdan jahli chiqib yuribdi.
Nima deb chaqirib oldingizga? Unga ayt. Uni o'zimga dushman deb bilmayman. Xo'p, tushunarli xo'jayin. Yigitali, osmonga qara. Nima uchun u moviy rangda? Nima uchun? Bilmasak ekanman. Chunki osmon bilan dengiz bir-biriga mutanosib. Agar osmon bag'ridan, bulutlardan yomg'ir yog'masa, dengiz ham suvsizlikdan qurib qoladi. Osmon bilan dengiz bir-birini ko'zgida ko'rganday ko'rib turish kerak. Ikki yorti bir butun deydi-ku. Xo'jayin, Nargiza bilan Aziz ham xuddi bir-biriga bir butun deydi. Lekin Nargiza Azizni yo'qotdi. Nachora. Hayot yo'qotishlardan iborat. Bu osmon ham ne işte dengizni yo'qotgan. To'g'ri. Umar. O'g'irlagan pullaring ichidagi 50 ming qayoqqa ketdi? Ishlatib qo'ydim. Umar, o'zi do'sting Kamol uchun o'g'irlabsan. Lekin ichidan olib nega ishlatding? Birovni haqqi harom bilasan. Baribir senga buyurmaydi. Ayt, qayerga ishlatding? Dada, axir bolaligimizdan o'zingiz aytardingiz, qo'lingdan kelsa birovlarga yordam ber deb. Men ham shunday qildim. Do'stim yordam so'rab kelganda ko'ksidan itara olmadim. Bilasiz, aytdim, u otasini pullari edi. Otasini pullari bo'lsa o'zlari kelishib olardi. O'g'irlik qilishga asosing yo'q edi. Sen shuni tushunyapsanmi, Umar? Mardon pullardan qaytarib olgan. Qolganichi? Men pullarni ishlatib yubordim. Nimaga ishlatding? Shuncha pulni qayerga sarflading? Buni ayta olmayman dedi. Nega ayta olmaysan? Men otangmanmi? O'z otangdan sir yashirasanmi? Arzimagan pul emas bu. Qayerga ishlatding, Umar? Osiyoga berdim. Osiyoga? Nimaga? Osiyo shuncha pulni nima qilar ekan? Qarzi bor ekan. Otasi kasal vaqtida olgan. Keyin foiz oshib ketgan. Xullas, kasal otasini davolatish uchun o'sha pullarni olgan. Qarzlarini sen to'ladingmi? Dada, Osiyoni mendan boshqa hech kimi yo'q. U faqat menga suyanadi. Xavotir olmang. Mardonni pullarini o'zim ishlab topib qaytaraman. Sarvar ham, sen ham o'ylamay ish qiladigan bo'ldilar. Shu muammolarni boshidan aytganing deydi. Qanday aytardim, dada? Osiyon o'zi ham mendan yashirgan ekan. Tasodifan bilib qoldim. U o'zi mendan pul olmoqchi emasdi. Sen u qiz bilan baxtli bo'lishingga ishonasanmi? Nega bunday savol beryapsiz, dada? Albatta ishonaman. Biz bir-birimizga ko'ngil qo'yganmiz. Negadir u sendan foydalanayotganga o'xshayapti. Unaqa emas. Bizning munosabatlarimiz samimiy. Aytyapman-ku, buni mendan sir saqlagan. Men ham tasodifan bilib qoldim. Agar pulni to'lamaganimda bilmadim. Osiyon ahvoli nima kechardi? Mayli. Seni tushundim. Bor, ishingni qilaver. Dada, Mardon sizdan o'sha pullarni talab qildimi?
Men u bilan o'zim kelishib olaman. Sen bu yoqqa aralashma. Faqat o'sha qiz bilan baxtli bo'lsang bo'ldi. Boraver. Oy, baraka topkur. Gapir, kech qolyapman. Sizga bir haqiqatni aytishim kerak. Qanaqa haqiqat? Gapir. Yulduz haqida. Yulduzga nima bo'ldi? Yulduzning otasi tirik ekan. Hazillashyapsanmi? Otasi o'lgan-ku. O'lgan odam uni o'gay otasi ekan. Haqiqiy otasi esa tirik. Tushunmadim. Sen hazillashyapsanmi? Bilaman. Gaplarimga ishonmaysiz. Lekin bu haqiqat. Tushunmadim. O odamni siz ham tanishsiz. Oilangizga begona emas. Birga ishlaysizlar. Hamkorsiz. Kim? Mardon. Yulduzni otasi ekan. Mardon. Bo'lishi mumkin emas. Sen yolg'on gapiryapsan. Men ham yaqinda bildim. Bu bunaqa gaplarni qayerdan olding? Afsuski bu haqiqat, Sarvar aka. Men bunga ishonmayman. Ishonmasligingizni bilgandim. Shuning uchun ham sizga aytolmayotgandim. Qanaqasiga bo'lishi mumkin? Sen Yulduzni o'zi biladimi? Yo'q hali. Bu haqda o'zi bilmaydi. Yo'q. Qanaqasiga bo'lishi mumkin? Sen. Xullas. Mardon bilan Nuriya opa ajrashayotganda Nuriya opa homilador bo'lgan. Lekin buni Mardonga aytmagan. Mardonni o'zi ham bu haqda endi bildi. Sen menga qara. Sen. Sarvar? Ha, oyi. Sen ishga ketmadingmi, bolam? Men endi ketayotgandim. Ha. Men ishlarimni qila qolay. Uzr xonim. O'g'lim, nimani gaplashdinglar? Tinchlikmi? Ha, tinchlik. Hammasi joyidami? Shunchaki Yulduzga ko'z quloq bo'lib turishni aytayotgandim. Shu? Ha. Men ketdim. Yaxshi o'tiring. Xo'p. Yaxshi bo'lib ket, o'zingni ehtiyot qil. Qizim? Oyjon, o'tir. Bezovta bo'lma. Sarvar ishga ketdi. Dadasi unga yana bir imkon bermoqchi. Men ham xursand bo'lib ketdim, oyijon. Dadajon, bir ham bag'riga insonlar. Ha. Axir otasi-ku. Qizim, bilasanmi? Ota baribir farzandlarini qo'llab-quvvatlaydi. Biz ota-onalar har doim farzandlarimizning baxtini
kamolini o'ylaymiz. Hatto o'z halovatimizdan ham kechamiz. Yulduz, sen ham ona bo'lishni o'ylashing kerak, qizim. Menimcha hali erta oyijon. Hech ham erta emas. Ayni vaqti. Axir to'yilar bo'lganiga ancha bo'ldi-ku. Qizim, bunaqa paytda boshqalar beshik to'yini taraddudini ko'rishadi. Biz hali ham jimjitmiz. Qizim. Jon bolam. O'zing o'yla. Bir o'ylab ko'r bolam. Axir bu xonadonda chaqaloq ovozi eshitilsa qanaqa yammasa qizim. Axir farzand umr quvonchi-ku bolam. To'g'ri oyijon. Lekin negadir hali ona bo'lishga tayyor emasdekman. Qanaqadir xavotir bor. Hamma xavotirlarni o'chirib tashla. Mana men borman yoningda qizim. Qizim, nima bo'lganda ham oilani mustahkamligi bola bilan. Bu gapimni hech qachon esingdan chiqarma. O'zimni oyijonim. Rosa mehribonsizda. Xuddi rahmatli onamga o'xshaysiz.